Keyingi savolimiz, ustoz Qur'on poralarini bo'lib olib, 4-5 ta inson o'z uyida o'qisa ham xatm bo'ladimi? Jamoaviy xatm masalasi bu. Xatm Qur'onga marhamo kitobi yangi nashrida buni alohida bahsini qo'shganmiz. Asli xatm bo'lishi uchun kishidan bir-birini qiroatini eshitish kerak. Mana shu joyda 5 kishi o'tirib, men 5 parani, 6 parani o'qisam, siz ondan keyin 6 parani o'qiysiz, men eshitib turaman. Bir-birimizni eshitamiz, to'liq xatm bo'ladi. Bunda gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bir-birimizni o'qiganimizni eshitmasak qanaqa xatm bo'ladi desa, u ham xatm bo'ladi. Jamlanganda xatm bo'ladi. Jamlangan, ya'ni jamoaviy xatm bo'ladi. Hammamiz uchun bitta xatm bo'ladi-da. Haliga bir-birimizni eshitsak, hammamiz alohida xatm o'qigandek bo'lamiz, go'yo. Çünkü birbirimizgini eşitemiz ki. Şimdi üyde turib olib yoki men hozir muassasalarda parani bo'lishda da hatim qiladi. Hatim bo'ladimi? Jamoaviy hatim bo'ladi inshaalloh. Va uni ikkinchi savobli joyi bor. Bir-birlariga turtki bo'lganlari uchun ham alohida yana savob olishadi. Men o'zimga qolsa shu 3 parani o'qimasdim. Siz guruhga xat yozdingiz. 10 kishi to'plandik, hatim qilyapmiz dedingiz. Shu guruhda xatimga qiziqib xatim qildim. Meni o'sha o'qishimga siz turtki bo'ldingiz. Siz shu tashabbusingizga meni o'qimoqchiligim u turtki bo'ldi. Shunaqa bo'lib bir-birlarining savoblariga sherik bo'ladi inshaalloh. 3 parani teng holatda. Ha, inshaalloh. Ana shunda umid qilsak bo'ladi.